Mana shu yerda любой iPhone'ni tanlang, 5000 rubl скидка va 5 ga 1 sovg'asi bilan, do'stlar. Assalomu alaykum, Ava Mobile obunachilari, do'stlar. Ava Mobile'da грандиозный aksiya, скидка 5000 rubl любой iPhone'ga, do'stlar. 5000 rubl скидка, bu faqat Ramazon oyi munosabati bilan birinchi hayit kuni kechqurun soat 21:30 da magazin yopilishi bilan aksiya tugaydi, do'stlar. Любой iPhone'ning любой ni tanlang, 5000 rubl скидка va 5 ga 1 sovg'asi, do'stlar. Mana shu yerda любой Samsung S variantlarini tanlang, sizga, do'stlar, 5000 rubl скидка va mana bu yerdagi любой iPhone tanlasangiz ham 5000 rubl скидка, do'stlar. Bu faqat Ramazon oyi munosabati bilan. Bu yerda biron narx almashmagan, narx o'z joyida turibdi. Birontasini bir kopeyka ko'targan yo pasaytgan yo'qmiz. Narx o'sha joyda turibdi. 5000 rubl aksiya, bu faqat, do'stlar, o'zingiz bildingizlar, hayit, Ramazon munosabati bilan. Mana shu yerda любой Samsung S variantlariga ham скидка bo'ladi, do'stlar. Keling, mana bu yoqda shu любой telefonni aksiya bilan beramiz bularga, lekin unaqa katta скидка bera olmaymiz. Faqat iPhone, Samsung S variantlariga juda katta aksiya e'lon qildi. 20 mart kechqurun magazin yopilguncha sizlar bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Ava Mobile number one, bitta like, do'stlarga tarqatib qo'ying, kommentariyga chiroyli so'z yozib qo'ying. Sizni kutamiz. Sog' bo'ling.